Assalomu alaykum, hurmatli do'stlarim. Mana meni qo'limda bitta oq qog'oz turibdi. Keling, hozir shu oq qog'ozni yirtamiz. Bu oq qog'oz yo'qoldimi? Yo'q, yo'qolmadi. Bu oq qog'ozni yana yirting. Yana yirtib tashlang. Yo'qoldimi? Yo'qolmadi. Mana shu oq qog'oz yo'q bo'lib ketish uchun nima qilish kerak? Aytaylik, mana men shu oq qog'ozni otib yubordim. Yo'qoldimi? Yo'qolmadi. U faqatgina joyini almashtirdi, nariqqa borib turdi. Endi aytaylik, mana shu oq qog'oz sizni tanangizni qavat-qavat qilib o'rab olgan. Yo'q, qatlami bo'lsa-chi? Uni qanaqa qilib yo'qotamiz? Buni lop-lop etib tanangizdan chiqib ketishni imkoniyati bormikin? U hadib yurtilaversa, eng kichkina zarraga ham aylansa va sizning tomirlaringizni, yuragingizni, jigaringizni yog' bosgan bo'lsa-chi? Uni qanaqa qilib yo'qotish mumkin? U mayda-mayda zarralarga bo'lingani bilan ko'rib turibsiz, yo'q bo'lmayapti. Jigarni yog' bosgan, yurakni yog' o'rab olgan, hattoki tomirlaringizning ichida ham yog' yuribdi. Shuncha ham semizlik insonda. Nima qilish kerak? Buni qanaqa qilib yo'q qilsa bo'ladi? Buni bitta yo'li yoqib yuborish. Xuddi shunaqa organizmdagi yog' qatlami ham tanadan chiqib ketishini bitta yagona yo'li bor ekan. U yonib kul bo'lish kerak. Endi aytaylik, yog' yonganida nima bo'ladi? Mana yog' qatlami yondi. Yonganda katta energiya ishlab chiqariladi. Energiya bilan birgalikda yog' yonishi oqibatida aytaylik, bir taxtani yoqib yubordingizmi bo'ladi. Karbonat angidrid bilan suv ajrab chiqadi. Suv ajrab chiqadi. Ya'ni sizning organizmingizda mana shunaqa qavat-qavat yog' qatlami sizni tark etib ozishingiz uchun u yonishi kerak. Bunda juda kuchli energiya sizdan chiqib ketishi kerak va yog' karbonat angidridga aylanib, u endi qayerdan chiqadi deb o'ylaysiz? Albatta o'pkadan chiqadi. Albatta teridan chiqadi. Hamda suv bo'lib, sidik yo'llari yoki teri orqali chiqib ketish kerak ekan. Hurmatli aziz do'stlarim, mana shu qavat-qavat yog' qatlamini sizni tark etishini bitta yagona yo'li bor ekan. U yonish kerak. U energiyaga aylanib tashqi olamga chiqib ketish kerak. Bunda paydo bo'lgan is gazi nafasingiz orqali chiqadi. Shuning uchun ham ro'zadorlarni og'zidan chiqayotgan badbo'y hid jannatni hidi deyishadi. Ya'ni og'zingizdan badbo'y hid bo'lib yoq chiqib ketar ekan. Va ko'p miqdorda suv ichmasangiz ham suv tashqi olamga sidik yo'llari orqali yoki ter orqali chiqib ketar ekan. Hurmatli aziz do'stlarim, sizning organizmingizni qavat-qavat o'rab olgan yog' qatlamini chiqib ketishini bitta yagona yo'li bor ekan. Siz ko'p harakat qilishingiz kerak, kam ovqat yeyishingiz kerak. Shunda mana shu yog' qatlami yonib, tashqi olamga nafassiz orqali chiqib ketar ekan. Hurmatli aziz do'stim, siz ozishni istaysizmi? Siz o'ylamang, mana shu yog' qatlamchalari lop-lop bo'lib yoki ichakdan yoki sidikdan chiqib ketadi deb o'ylamang. U yonishi kerak. Energiya ajralishi kerak va energiya sarf bo'lganida nafasingiz orqali katta miqdorda karbonat angidrid is gazi chiqib, siz ozasiz. Organizm xohlaydi deb o'ylaysizmi? O'zini yog' qatlamini ertvorib, tashqaridan ovqat kelmasdan qiynalishini xohlaydi deb o'ylaysizmi?
albatta xohlamaydi. Shuning uchun ham bosh og'riq, shuning uchun ham ovqat yemaganda ovqat talab qilish kabi xurujlar paydo bo'ladi. Juda ham ko'pchilik ayollar ozishni istaydi. Juda ham ko'pchilik yosh katta insonlar ham ozishni istaydi. Ammo istak bilan maqsadning orasida sahro bilan bog'chalik katta farq bor. Keling, ushbu darsimizda psixologik ozish, psixologik parhez yoki men ozishni istayman degan kitob asosida sizlarga aniq lo'nda mashqlar, miyangizdagi ozgan o'zligingiz va qiynalmasdan yetib oladigan yo'q qatlamidan qutulish maqsadiga qadam qo'yamiz. Ushbu kitob ushbu kitobda avvalo miyada o'sha modda almashinuvini yog'ni zaxira qilish xilidan yog'ni organizmda zaxira qilmasdan yashash turiga o'tkazishni sizlarga o'rgataman. Albatta, inshaalloh. Mana shu kursning oxirida siz ozasiz, siz ozganligingiz tufayli yengil harakatlanadigan bo'lasiz va sizning modda almashinuvingiz go'zallikni, yoshlikni targ'ib qilishni boshlaydi. İşoning, menga emas, o'zingizga.